Akalar, mana sizlarga variantga topib qo'ydimu. 2000 pulinglar bo'lsa, 6 oygacha yo'l qo'yib beramiz deyishyaptilar. 2000 pulinglarga Nexia 2 ko'rganmisizlar? Mana tayyor. Puli ham o'ta qulay ekan. Xullas, yurishida hech qanaqa bir ayb yo'q, hamma yoq joy-joyida, tiniq holatda. Tiniq 1.6 люкс konditsioner, yili 15. 2015. Yumshoq balon oyog'ida. Temir Kraskalari metan. Qaytada bor? Kraska tomdan pastda. 60%, 50% bor. Endi tomdan past hisob qilib o'lchayversin. Xo'p, mana birkalari 2015. Xo'p, aybi yo'q. Aybi, xudo xohlasa, shopir kerak, maza qilib minish kerak. Bularni yurgani 600 ming. 600 ming. Aka, narxini qancha deyapsiz buni? 4 ming deyapman. Kelishtirib beramiz. Kelishtiramiz. Xo'p bo'ladi. 2000 pulinglar bo'lsa, variantga topdi Nexia 2mizni. Xo'p, mana sidinalarni Motor, коробка, ko'rsatdim. Ходовой tiniq, 1 gram moy yemaydi, xudo xohlasa. Tiniq. Tiniq. Xo'p bo'ladi. Telefon raqamingiz? 91lik. 91lik. 278. 278. 60 06. 60 06. Xo'p, qiziqqanlar bo'lsa, pastda telefon raqamlarimiz ham turibdi. Bemalol aloqaga chiqib, narxini kelishib, xarid qilishingiz mumkin.